Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Xudo xolasa, qo'zi qo'chqorlarning udorlari keldi. Yosh oyligi 12 oylik. Tish buzishga yaqin xudo xolasa. Yiriklari. Yemini yeb turgan elitalari keldi xudo xolasa. Hisorni ishqibozlariga kallaklari toza mana qo'chqor bashara. Bularning uzun soni 20 bosh. Xudo xolasa yosh oyligi 12 oylik. Narxi bir joyga bo'lsa 5 million so'mdan tanlab olarga filisi bor. Qo'ylar xudo xolasa yeb ichari yaxshi. Toza qo'ylar uzun-uzun kelishgan. Rosa boqadigan xudo xolasa. Hajjanavar. Qoch. Akalar kimga qiziq bo'lsa nomer qoldiramiz, bemalol telefon qilaverasizlar. 4 million 300 mingdan 4 million 600 ming 5 million so'mdan qo'ylar qo'chqorlarimiz bor xudo xolasa. Soni chegaralanmagan. Serob soni xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar akalar. Qo'ylar zo'r, haqiqatan ham. Yemini yeb turgan, badani semiz. Ehsonga, haqiqaga bemalol aytaveradi hozirgi holati ham. Bu bittasini o'sha bitta ehsonga o'tkazaveradi, yeraveradi.